bitta qiziq savol kelibdi. Umuman sug'urta bilan bog'liq firibgarliklar haqida. Deylik, mashina bo'ladimi, qaysidir uy bo'ladimi, biror narsani sug'urta qilib, unga ataylab zarar yetkazish va sug'urta mukofoti uchun shunaqa holatlar ham kuzatilyaptimi O'zbekistonda, aynan O'zagro sug'urta faoliyati bilan bog'liq va bunga qanday qarshi kurashilyapti, shu masala bo'yicha bir izoh so'rashgan. Rahmat. Juda ham aktual savol. Bunaqa hodisalar bor, yetarlik. Bizning tahlilimiz mana 2019-yil natijalari bo'yicha tahlil qildik. Taxminan 200 ga yaqin, 190 qancha hozir esimda, 200 ga yaqin firibgarlik o'sha sug'urta qilgan jismoniy va yuridik shaxslarni biz aniqladik. Bu qanaqa? Juda oson uni aniqlash. Nafaqat bizning kompaniyaga murojaat qilishgan, bir nechta kompaniyalardan sug'urta qilib, ataylab nima deydi, o'sha tibbiyot muassasasiga borib, spravkani to'g'irlab, qo'li singan, burni singan, boshqa qilib to'g'irlab kelib, bizadan o'sha o'zini, o'sha tovonini olgan, bizni nimalarni, mijozlarni ko'rdik. O'zbekistonda bor bu. Keyin tarqalgan deyishimiz noto'g'ri bo'lsa kerak, lekin sug'urtani yaxshi tushunadiganlar ichida firibgarlik qilayotganlar ham yo'q emas. Biz buni qanaqa yo'lini topdik, bun bilan kurashishchi. Bizda qora spiska bor. Ya'ni jismoniy va yuridik shaxslarni qora spiskasini qilganmiz, qora ro'yxat deymiz. Ular bilan umuman biz aloqa qilmaymiz hech qanday. Ya'ni filiallarga ham hamma bo'linmalarimizda bularni nimalari bor, kontaktlari bor. O'sha odam kelsa, rahmat sizga, katta rahmat, choy beramiz, nima qilamiz, keyin sekin ana boshqa nimaga borsangiz bo'ladi, boshqa xizmatlar olganingiz yaxshiroq, sug'urta sizga hali erta yoki hali nima, shunaqa nimalar ham bor. Shuning uchun ming afsus, hamma bozorga kabi bizani ham bozor rivojlanyapti, firibgarlik ham rivojlanyapti. Rahmat.